Benden 6000 AQSh dolları aldı. Kirib kerak yo'li bilan pul olib, va'dasini bajarmayotgan kimsalar ham uchrab turadi. Bu ayolga qamoq jazosi berildi. Ijro nimalarni vaqt ko'rsatdi sizga? Toshkent shahrida 5 xonalik uy bor ekan. Ishsizman, 8 nafar bir oilada yashaymiz. Hayotda o'zgalar haqqiga xiyonat qilayotgan, firibgarlik yo'li bilan pul olib, va'dasini bajarmayotgan kimsalar ham uchrab turadi. Assalomu alaykum, Taftush o'z internet nashrining doimiy kuzatuvchilari. Bizga Buxoro viloyati Qorako'l tumani Sho'robod mahalla fuqarolari yig'inida istiqomat qiluvchi Abror Babayevdan murojaat kelib tushgan edi. Mana bugun o'zlari internet nashrimizga tashrif buyurdilar. Ularning og'zaki murojaatlari bilan tanishsak. Assalomu alaykum Abror aka. Bu voqea qachon sodir bo'lgan? 2014-yil oyida yilda Pirnazarov İlhom bilan meni Norjon Bibi Safarov bilan tanıştırdı. Uyga olib bordi, gaplashtirdi. 6 oy davomida Koreya davlatiga uzataman deb mendan 6000 AQSh dollari oldi. Uy qayerda joylashgan? Buxoro shahar Sherbuddin mahallasida. Keyin voqealar rivoji nima bilan davom etdi? Voqealar rivoji Koreya davlatiga yubora olmadi, keyin men ichki ishlarga murojaat qilishga majbur bo'ldim. İçki işler arizangiz yüzasidan qanday ishlarni amalga oshirdi? 2018-yil içki işlerge yazı bergenimde 2021-yil 25-iyunda suddi bo'ldi. Bu ayolga qamoq jazosi berildi. Lekin menga yetkazgan zararni qoplab berishmadi. Pulni undirib olish bo'yicha sudni qarori chiqdi. Ijro buni ta'minlay oldimi? Yo'q, ta'minlab bermadi hali. Bunga sabab ijro nimalarni vaqt ko'rsatdi sizga? O ayolning otida hiç narsasi mol-mulki yo'q deb olib berishmadi. Ayol nomida hiç qanday uy joy mol-mulki yo'q deb. Lekin surishtiruv jarayonlarida buni tekshirib ko'rsak, Toshkent shahrida 5 xonalik uyi bor ekan. Buxoro viloyatida Obid ismli tergovchi tergov davomida aytgandi, Buxoro shahrida menga Toshkent shahrida uyi borligini aytib o'tgandi. Demek o ayolning Toshkent shahrida uylari bor, shundaymi? Bor ekan. Bor. O'z nomida deb aytgandi menga. Bu tergov jarayonlarida inobatga olinganmi? Ha, olingan. Olingan, sudga taqdim qilingan. Sudga ham taqdim qilingan. Lekin shunda ham ijro sizga pulni undirib bermayapti, shundaymi? Yo'q, sud ijro undirib bermayapti menga. Keling, sizning endi oilaviy sharoitingizga to'xtalsak. Oilaviy sharoitda men ishsizman. 8 nafar bir oilada yashaymiz. Shuni olib berishlaringizni so'rayman. Siz murojaatingiz so'ngida 2014-yilda berilgan pul, summa va shu paytgacha, shu vaqtgacha yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararni undirib berilishida amaliy yordam berishimizni so'ragan ekansiz. Biz bunda amaliy yordam berishga harakat qilamiz. Taftish o'z internet nashri bu voqea yuzasidan o'z jurnalistik surishtiruv ishlarini olib boradi va ushbu holat yuzasidan o'zining amaliy yordamini berishga harakat qiladi. O'zingizni qiynayotgan muammolarga Taftish o'z bilan yechim topishni istaysizmi? Unda ijtimoiy tarmoqdagi kanallarimizga obuna bo'ling. Murojaat uchun 55 kodi bilan 501-6677, 55 kodi bilan 501-7766, 33 kodi bilan 577-7766, 94 kodi bilan 863-7766 raqamlarimiz orqali bog'lanishingiz mumkin. Taftish o'z hamisha zamon bilan hamnafas, siz bilan birga.